Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan hisobotlar yaratishni ko'ramiz. Hisobotlar yaratish unchalik qiyin emas. Oldingi darslarimizni ko'rgan bo'lsangiz, ya'ni bizda barcha yaratilayotgan jadvallar, so'rovlar hamda formalarimiz sazdani bo'lim orqali yaratilgan edi. Hisobotlarni yaratishda unchalik ko'p amallar ketma-ketligi bajarilmaydi. Bir qancha tugmalarni bosish orqali ham hisobotlar tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Hisobotlar tayyorlashimiz uchun bizga jadvallar hamda so'rovlar kerak bo'ladi. Jadvallarimizdagi ichidagi yozuvlarni o'zimizga chop etishga kerakli ko'rinishda hosil qilsak bo'ladi. Yoki bo'lmasa, hisobot so'rovlarimizdan so'rovlarimiz natijasida olingan yozuvlarni ham biz chop etishimiz uchun yoki bo'lmasa bularni ko'rishimiz uchun xizmat qiladi. Hisobotlar yaratilayotganda albatta aniq jadval emas, ya'ni jadvalning tarkibidagi maydonlar orqali ham biz o'zimizga kerakli bo'lgan hisobotlarni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Biz oddiy hisobot yaratishni ko'ramiz. Ekranga qarayotgan bo'lsangiz, bizda jadvallar berilgan. Jadvallar bandidan o'zingizga kerakli bo'lgan jadval tanlanadi. Mana men talaba jadvalini tanladim hamda sazdaniya menyusiga kiraman. Hamda atchot bandini tanlayman. Bir marta chap tugmani bosishim orqali bizda mana hisobot hosil bo'ldi. Hisobotimizni ko'radigan bo'lsangiz, avtomatik mana hisobotni akslantiruvchi mana kitob piktogrammasi, jadvalning nomi, mana bizda talaba edi, talaba ko'rinishda oldi. Bugungi vaqt sana hamda axborotlar ketma-ketlikda joylashtirilgan bo'ladi. Bu bandlarni albatta mana ikkita tugma bosh orqali hosil qildik. Bu bandga o'zgarishlar kiritishimiz yoki bo'lmasa boshqa maydonlarni ham qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun rejim bandidan konstruktor tanlanadi. Konstruktor tanlangandan keyin mana axborotlarimizni o'zimizga kerakli ko'rinishda hosil qilsak bo'ladi. Bir marta talaba ID qismiga o'tamanda va maydonimni o'zimga kerakli ko'rishga keltiraman. Familiya bandini ham tanlab kerakli o'lchamlarda hosil qilaman. Va past qismda ham to'g'rilab qo'yaman. Ko'rish uchun 10 tugmani ustida basaman. Obyekt ustidamasi to'g'rirog'i главный bandiga o'tib отчет bandini tanlayman va bizda mana aks etyapti. Hisobotlarimizni shu ko'rinishda tashkil etsak bo'ladi. Endi bizda juda ham axborot ko'p edi. Ko'rayotganingizdek mana maydonlarimiz albumli variantda aks etyapti. Saqlash tugmasini basaman hamda yaratilayotgan hisobotimga nom qo'yiladi. Endi jadvalimizning nomini oldi avtomatik talaba deb Okey tugmasi bilan tasdiqlasam bizda mana saqlanib qoldi. Endi keyingi usulda biz atchot yaratamiz, ya'ni hisobotlar yaratamiz. Sazdaniya menyusiga kiramiz. Konstruktor atchot bandi tanlanadi. Atchot bandi tanlangandan keyin bu band orqali o'zingizga kerakli bo'lgan ko'rinishda dizaynda hisobot yaratishingiz mumkin bo'ladi. Biz Zaglog bandini tanlaymiz va yozamiz. Talabalar. Va past qismga vaqtsani yoki sahifalar nomer stransi bandini tanlaymiz. Okey tugmasini bossak, bizda verxniy kolon titulga qo'yilyapti, biz nijniyga qo'yishimiz kerak va okey tugmasini bossak qolamiz va past qismga kelib, stavit tugmasini bosamiz. Xohlagan joyingizga markazga joylashtirdim. Verxniy kolon titul qismiga tegmayman. Talabalar. Главный bandidan kirib, qalin ko'rinishga keltiraman va markazga tekislayman. Xo'p. Endi keyingi qiladigan ishimiz maydonlar qo'shishimiz kerak bo'ladi. Добавить поле bandini tanlayman
Vakans tablisini bandını tanlab, özümge kerak bo'lgan maydanını ve onun elementlerini qo'shishim mumkin bo'ladi. İki marta chap tugmani bosish ketma-ketligida qo'shib ketaveramiz. Va bizda mana maydonlar qo'shildi. Kerakli sohaga o'tamiz. Hamda atchot bandini tanlasak, bizda ketma-ketlikda mana axborotlar aks etib ketyapti. Endi bu bizda ustun ko'rinishda edi. Buni to'g'irlab o'zimizga kerakli holatga keltirsak bo'ladi. Konstruktor rejimiga o'tamiz. Va maydon nomini olamizda. Verxni kolonna tipi qismiga ko'chirib o'tkazamiz. Kontrol X bilan kesib olamiz va verxni kolonna tipiga joylashtiramiz. Bu o'zimizga kerakli bandga joylashtiramiz uni. Shu ketma-ketlikda maydonlarimizni ko'chirib o'tkazamiz. Anda Sharif. Va har bittasining yoniga axborotlarni joylashtirib qo'yaman. Identifikatsiyadan keyin familiyasi, hamda ismi Sharif. Oradagi intervalni qisqartiraman. Va atchot bandini tanlayman. Va bizda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana hisobot tayyorlandi. Yana buni dizayni bo'yicha o'zingizga qulay ko'rinishga keltirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizda ID katta bo'lib ketibdi. Va o'zingiz xohlagan atchot hosil bo'ladi. Buni bemalol boshqa ko'rinishlar keltirishingiz mumkin. Yoki o'zingizga kerakli bo'lgan jadvallardan boshqa maydonlarni tanlab ham hisobotlar yaratishingiz mumkin bo'ladi. Buni ham saqlab qo'yaman. Talabalar 2 deb qo'yaman. Okay tugmasini bosaman. Aynan yapaman. Bizda hozircha shu. Savollar bo'lsa, albatta murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Kanalimizga a'zo bo'ling, eng so'nggi videolarni ko'rasiz degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'linglar.